Amin. Assalatu vassalamu ala ashabi ajmain. Rahmatga ya arhamar rohimin. Ya Robbil alamin. Allohim, o'zing izning ila farishtalar yuborib, Allohim nikoh tushirsin osmondan inshaalloh. Shu nikohlar xayrli bo'lsin, barakatli bo'lsin. 2 yosh umringizni rizqi baland, ser farzand, ser davlat bo'lsin. Baxtli bo'lishsin. Baxtli bo'lsin ilohim. Alloh xayrli qilsin. Bismillahir rohmanir rohim. La ilaha illalloh Muhammadun abduhu va rasululloh. Shunday muborak ne'matlarni yaratgan Allohimga hamd sanolar bo'lsin. Payg'ambarimizga salot salomlar bo'lsin. Ya Robbil alamin. Shu xonadonlarda inshaalloh Qur'onlar o'qiydigan, ihsonlar qiladigan xonadonlardan bo'lsin Allohim. Barcha shu yerda o'tirganlarda ham Allohim yaxshi kunlarga yetkazgin inshaalloh. Bismillah. Endi tartib chiqing. Berib chiqing hammaga. Onadan boshlaymiz. Tarbiya qilgan onasi yesin, ha, buni. Bismillah. Allohimga shukur, shunday ne'matlar yaratgan Allohga hamd sanolar bo'lsin. Ilohim.